O'zbekiston olimpiya terma jamoasining Osiyo Kubogiga saralash uchun qaydnomasi e'lon qilindi. Jaloliddin Masharipov Turkiyaga yo'l olishi mumkin. Rustam Ashurmatovdan ajoyib gol. Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Siz Top futbol kanalini tomosha qilyapsiz. Videolarimizga like bosib, bizni qo'llab-quvvatlayotgan barchaga rahmat. Aynan sizni qo'llab-quvvatlashlaringiz sababli biz ishlashda davom etamiz. Demak, bugungi dasturimizni boshladim. Dasturimiz homiysi sizga eng yuqori koeffitsiyentlarni, tezkor to'lovlarni hamda kommentariyadagi havola orqali esa $200 bonusini taqdim etmoqda. Kiring, ro'yxatdan o'ting va $200 egasi bo'ling. Top 5 chempionat o'yinlarini jonli ko'rish va shu bilan birga pul ishlab omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi har doimgidek kommentariyada biriktirilgan. Har kuni $50-100 daromad olishni istasangiz, hoziroq boshlang. Ishonchli koeffitsiyentlar esa bizni Telegram kanaldan qidiring. Jaloliddin Masharipovga Turkiyaning Başakşehir klubi jiddiy qiziqish bildirmoqda. Ayni damda ikki tomon o'rtasi muzokaralar davom etmoqda. O'zbekiston olimpiya terma jamoasi 1-sentyabr kuni navbatdagi o'quv mashg'ulot yig'inlarini boshlaydi. Vakillarimiz 2024-yil Qatarda bo'lib o'tadigan U23 Osiyo Kubogining saralash bosqichida ishtirok etishadi. Toshkent shahrida o'tkaziladigan mazkur bosqich o'yinlariga tayyorgarlik ko'rish maqsadida 28 nafar futbolchi yig'inga chaqirildi. Futbolchilar ro'yxati bilan tanishing. Rossiya Kubogi musobaqasining guruh bosqichidagi 3-uchinchi tur uchrashuvi ikki ham yurtimiz Rustam Ashurmatov va Umrali Rahmonaliyev to'p tepayotgan Rubin jamoasi uchun omadli keldi. Qozonliklar 3-uchinchi turda o'z maydonida Ural futbolchilarini qabul qildi. O'yindagi hisobni ochish legionerimiz Rustam Ashurmatovga nasib qildi. 13 daqiqada mezbonlar burchak zarbasini amalga oshirdi. To'p uchun kurashdi. Raqib o'yinchisi Timur Ayubovdan ustun kelgan Ashurmatov boshi bilan Ilya Pambozning darvozasini ishg'ol qildi. Birinchi bo'limning qolgan daqiqalarida Rubinning yana bir himoyachisi Igor Teslenko hujumchilarga gol urish qanday bo'lishini ko'rsatib qo'ydi va mezbonlarni 2 to'p farqi bilan hisobda oldinga olib chiqdi. Tanaffusgacha Ural futbolchilari Alexey Kashtanovning aniq zarbasi evaziga yagona javob to'pini kiritdi. Rubindagi yana bir vakilimiz Umrali Rahmonaliyev 77 daqiqada zaxiradan maydonga tushib faol harakat qildi. Shu tariqa o'yin 2-1 hisobda Rubin g'alaba qozondi. Aziz futbol muxlislari, siz Top futbol kanalini kuzatib bordingiz. Videoyimiz sizga manfaatli va ma'qul kelgan bo'lsa, bir dona like bosib, albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Biz sizlar uchun ishlashda davom etamiz. Kelasi dasturlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.